Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Exness brokeridan ro'yxatdan o'tishni va verifikatsiya qilishni ko'rib chiqamiz. Xo'p, Exnessning rasmiy sayt linkini men tavsifda, mana bu yerda yoki kommentariyada pin qilib qo'yaman va o'sha linkni ustiga bosamiz va bu yerda biz o'zimizga kerakli brauzerni tanlab, o'sha ustiga bosamiz. Bu yerda bizning qiladigan ishimiz katta sariq tugmadagi ro'yxatdan o'tish tugmasini ustiga bosamiz. Bu yerda biz hisob yaratish bo'limiga o'tib oldik. Bu yerda qiladigan ishimiz yashash mamlakati hududi degan joyga biz O'zbekistonni kirgizamiz. Gmail manzilingiz degan joyga esa Gmailingizni kirgizasiz. Parol degan joyga esa biz parol yaratamiz. Bu shaxsiy parolimiz kamida 8 ta belgidan katta harf qatnashishi kerak, bitta raqam va bitta maxsus belgi. Hozir misol tariqasida sizga ko'rsatib o'taman. Masalan, misol deymiz. Xuddi shu tarzda bo'lishi kerak. Endi o'zingizlarga to'g'rilab shaxsiy qilib yaratib olasizlar. Lekin mana shunaqa sonlar va simvoldan bitta katta harfdan iborat bo'lishi kerak. Va xo'p, bu yerda hamkor kodi degan joyga biz mana bu quyidagi kodni kirgizamiz. Hozir katta ekranda ham chiqarib qo'yaman. Xo'p, bu kodni kirgizganimizda kelajakda depozit qilishda, pul yechib olishda yoki savdo qilishda qanaqadir muammo bo'lsa, bu muammoni menga bog'lanib bemalol hal qilishingiz mumkin. Va xo'p, bu yerda biz hamma bo'limni to'ldirib chiqqanimizdan so'ng hammasi to'g'riligini tekshirib olamiz birinchi va keyingi qiladigan ishimiz bu yerda mana bu ustiga птичка bosib, ro'yxatdan o'tish tugmasini ustiga bosamiz. Va bu bo'limda biz real hisob degan ustiga bosamiz. Va xo'p, biz bu yerda o'zimizning shaxsiy kabinetimizni yaratib oldik, ya'ni ro'yxatdan o'tib oldik hozir Exnessdan. Bu yerda keyingi qiladigan ishimiz bu verifikatsiyadan o'tib olish kerak, ya'ni ma'lumotlarimizni kirgizib, shaxsimizni tasdiqlashimiz kerak. Bu yerda tepadagi yakunlash tugmasini ustiga bosamiz. Bu yerda bizning qiladigan ishimiz birinchi email manzilimizni tasdiqlaymiz, keyin telefon raqamimizni va oxirida profil ma'lumotlarini qo'shamiz va bu yerda hoziroq boshlash tugmasini ustiga bosamiz. Kod yetib keldi, bu kodni bu yerga kirgizib olamiz. Xo'p, bu yerda biz emailimizni tasdiqlab oldik. Keyingi qiladigan ishimiz bu telefon raqamimizni tasdiqlaymiz. Va bu yerda pastda telefonni tasdiqlash tugmasi ustiga bosamiz. Bu yerda telefon raqamingizni kiriting degan. Bu yerda telefon raqamimizni, hozir ishlayotgan telefon raqamimizni kiritamiz. Bu yerda e'tibor berishimiz kerak, agar telefonimizda SMS kelmasa, ko'p hollarda SMS shu raqamga ochilgan WhatsApp yoki Telegramga SMS bo'lib keladi. Va xo'p, bu yerda biz telefon raqamimizni ham tasdiqlab oldik. Bizning keyingi qiladigan ishimiz bu o'sha profil ma'lumotlarimizni qo'shib olamiz. Buning uchun hoziroq yakunlang tugmasini ustiga bosamiz. Xo'p, bu yerda biz ID kartadagi yoki pasportimizdagi ism familiyamizni xuddi o'zidek kirgizamiz va bu yerda tug'ilgan sanaga tug'ilgan yil, oy, kunimizni, tug'ilgan mamlakatimizga O'zbekistonni tanlaymiz yoki shu qaysi davlatda bo'lsangiz o'sha davlatni tanlaysiz. Jinsingizga ayol yoki erkak, bu yerda jinsingizni tanlaysiz, yashash manzilingizga esa shahar, ko'cha, uy, xonadonni kirgizasiz va barchasi to'g'riligini tekshirib davom etish tugmasini ustiga bosamiz. Hisob ma'lumotlarini qo'shganimizdan keyin bu yerda bizning qiladigan ishimiz Exness bizga savollar beradi. O'sha 16 ta savolga javob berib chiqamiz. Bu yerda xuddi men qilgandek qilishingiz kerak. Xo'p, bu yerda savollar bo'limini tugatganimizdan so'ng bu yerdagi barcha 3 ta bo'limga птичка qo'yib, yuborish tugmasini ustiga bosamiz. Xo'p, bu yerda biz ma'lumotlarimizni qo'shib oldik. Emailimizni va telefon raqamimizni ham tasdiqlab oldik. Bizning endi qiladigan ishimiz bu verifikatsiyadan o'tish, ya'ni shaxsimizni tasdiqlaymiz va yashash manzilimizni tasdiqlaymiz. Buning uchun shaxsingizni hoziroq tasdiqlang. O'sha tugmani ustiga bosamiz. Xo'p, bu yerda "Ismingizni tekshiring" degan joyda ismingizni tekshirib olasiz va "Hujjatlarni yuklash" o'sha bo'lim ustiga bosamiz. Tugma ustiga bosamiz. Va bu yerda птичка bosib, hujjatni yuborish. Bu yerda qaysi hujjatni yuborishni tanlaysiz. Bu yerda pasport, haydovchilik guvohnomasi, ID karta mavjud. Bu yerda biz ID kartani tanlab olamiz. Va xo'p, bu yerda ko'rishimiz mumkin, ID karta tiniq, to'g'ri holda tushishi kerak. Bu yerdagi yonboshdagidek xira va qiyshiq bo'lib qolmasligi kerak. Shunga e'tibor berib, hujjatni old tomonini va orqa tomonini rasmga olib yuboramiz. Bu yerda biz hujjatni yuklab oldik. Endi "Hujjatni yuborish" tugmasini ustiga bosamiz. Va xo'p, bizni hujjatlarimiz tekshiruvga yuborildi. Bu tekshiruv jarayoni 3 daqiqadan 7 daqiqagacha yoki uzoq bo'lsa 24 soatgacha, ya'ni bir kungacha davom etishi mumkin. Xo'p, biz shaxsimiz tasdiqlanganini aniqlash uchun uchta chiziqchani ustiga bosib, sozlamalar ustiga bosamiz va bu yerda profil ustiga bosamiz va quyidagi bo'limga o'tamiz. Bu yerda ko'rishimiz mumkin, bizning shaxsimiz tasdiqlangan, ya'ni mana bu yerda shaxsimiz tasdiqlangan. Bizning oxirgi qiladigan ishimiz qolgan. Bu yerda biz yashash manzilimizni tasdiqlab olamiz. Va bu yerda hoziroq tasdiqlash tugmasini ustiga bosamiz. Xo'p, yashash joyini tasdiqlash uchun biz MyGov o'zidan o'zimizning yashash manzilimiz haqidagi ma'lumotnomani yuklab olib, bu yerga joylaymiz PDF shaklida. Bu yerda quyidagi joyga yashash manzili haqida ma'lumotnomani PDF shaklida yuklaganimizdan so'ng "Hujjatni yuborish" tugmasini ustiga bosamiz. Va bu yerda hujjatlarimiz tekshiriladi 3 daqiqadan 7 daqiqagacha, ba'zida 24 soatgacha borishi mumkin. Agar biz bu tekshiruvdan o'tsak, bizning akkauntimiz to'liq tekshiruvdan o'tadi va biz depozit qilib, bemalol savdo qilishni boshlashimiz mumkin. Xo'p, bu yerda ko'rishimiz mumkin, do'stlar, bu yerda to'liq tasdiqlab oldik akkauntimizni. Bu yerda shaxsiy ma'lumotlarimizni, shaxsimizni va yashash manzilimizni tasdiqladik. Endi biz bemalol depozit qilib, hisob ochib, savdoni boshlashimiz mumkin.